Abdulla Avloniy o'zbek xalqining buyuk ma'rifatparvari, adib, pedagog, dramaturg, shoir va jamoat arbobi. U jadidchilik harakatining eng faol vakillaridan biri bo'lib, o'zbek xalqini ilm, fan, ma'rifat va milliy uyg'onishga chorlagan. Dastlab eski maktabda, so'ng madrasada o'qigan. Arab, fors, rus tillarini o'rganib, zamonaviy bilimlarni egallagan. Yoshligidanoq xalq ta'limiga, ma'rifat ishlariga qiziqqan. 1904-yilda Toshkentda Usuli jadid maktabi ochgan. Abdulla Avloniy balki adib va shoir sifatida ham tanilgan. Turkiy Guliston yoxud axloqiy tarbiya asari yoshlarni kamolga undaydi. 1934-yilda Toshkentda vafot etgan. Uning nomi o'zbek xalqining ta'limi tarixida oltin harflar bilan yozilgan. Bugungi kunda Avloniy nomi pedagog institut faoliyatida yuritiladi.